Salom! Sizlar bilan Zerokash va yangigina videoga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan Money Block o'ynaymiz. Ha, to'g'ri topdingiz, Money Block. Avvalroq o'zim aytdim. Xullas, bu blok pul ham beradi, ya'ni pul beradi va blok ham beradi. Bo'lmasam videoni cho'zmasdan boshqa qilamiz. Или atrofimda o'zi baryer bor ekan ozgina. Ko'rinmas bloklar bor ekan. Tushib ketmaslikka harakat qilamiz. Qanchaligini bilmayman, kattaligini baryeri. Да. Или ana yerda qanaqadir inshoot ham bor ekan. Tushunishim bo'yicha bu mana o'zi pul beryapti. Mana 6 dollarim bor. 6 dollarim bor. Shu bilan savdo sotiq qilsa bo'ladi. Xullas, ko'ramiz nima bo'lishini. Biz blok kavlayveraychi oldin. Nima bo'lishini keyin ko'ramiz. Hisobimda pul ham yig'ilyapti. Ovozi eshitilib turibdi. Hop. Yaxshi, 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 yaxshi. 9 dollar. Nimaga jimman? Qaydan bilan nimaga jimman? Gapirgan gap topolmayman. Videoni boshlab qo'yganman lekin. Kanalga like bos, videoga like bosib, kanalga obuna bo'ling. Bo'ldi. Nima deyman boshqa? Gapirgan gap yo'q. Blok kavlab o'tirman o'zi. Tak, 9. Pul ber. Tushib ketardim. Pul ber. Pul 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 pul. Pulaqada qo'sha bormi? Ha, bor. Pul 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 deb. Kim aytgani esimda yo'q. Kim aytganini kommentariyaga yozib qoldiringlar. Давай. И pul. 13 dollar bo'ldi. Inventar umuman boshqa ekan. Taka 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 18 dollar bo'ldi. Давай. Mani bitta odatim bor. Shu ko'paytira olmagunimcha o'tiraveraman shu bitta ish qilib. Maqsadim blok ko'paytirish. Tak, birinchi qilgan ishimiz o'zi mana baryer atrofini kattalashtirib olamiz. Blok qo'yib olamiz. Xullas, ko'rinmas bar devorimiz bor tagimizda. O'shani qanchalik kattaligini bilib olish kerak. Shu uchun menga bloklar kerak. Bitta keyin vertak ham vertak demoqchi edim, Toshkentga yetadi. Nima bor deb bu yoqqa buzab qo'yib anarog'i. Hop. Yaxshi. Demak, deyarli tushundim. Buzib bo'lmayapti chunki blokka. Aha. Bu nimaga kerak desam, men tushib ketmasligim uchun qanchalik joy territoriya borligini bilib turaman. Endi menga yana pul kerak, blok kerak. Money blok bu. Pul ham beradi, blok ham beradi. Yig'ish kerak uni sevdim. Imkoniyatdan foydalanish kerak. Taqa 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 tas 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 disk yo'q qoldi. Zero diski. Kommentariyaga yozinglar, diski mana. O'zi ko'rib qo'yaman, aytib disk sanda qilib qilgan qaradi. Yoshingga mos bo'lmaysanmi deb. Naqd. Katta odamlar yosh bo'lib o'gisi keladi. Stop, qanaqa katta odam, o'zini ham tukirmaganman-u, блядь. Qanaqa katta odam. O'zim qartorayasaman. Yomg'ir ham yog'yapti. Yomg'irlar. Yomg'irlar eslatar seni menga, yomg'irlar. Блядь, qo'sholmayman. O'zim tug'ilgandan keyin yemaydi. Demak, bunday qilamiz. Bunday qilamiz. Yomg'irdan yo'talam bityapti mana. Yomg'ir aloqasi bor. O'zim yo'talasam, yomg'ir aloqasi bor. Minecraftda mana. Xo'p. Mana shu yerdan ketdi. Daraxt kerak bo'ladi. Так. Bam bam bam. Bedrock bilan Javani farqi. Bedrockdan shunaqa qilib blok qo'yib ketib bo'ladi. Shunaqa qilib Javada har bittasini bittalab qo'yish kerak. Shunday ekan, Bedrock o'tinglar. Javaga emas. Kompyuter bo'lsa ham Java o'ynasa, Bedrock o'ynasa bo'ladi kompyuterda ham. Ishga tushib kech qolmadim bloklar. Voy, bu ko'zim ketib qolayotgandan borki chuqurga. Uy, ketib qolsam. Uy, bo'ladi-da, zero. Ah, xayriyat, endi aytmoqchi edim, hali ham yetganim deb. Am. Xolos, bitta qo'yib bo'ldi. Qanday go'zal bo'lami. Nima yozgan? Nob Island. Nob oroli. Kute Island. Kuteni bilmayman. Kutuma kutu o'zi bir nima? Kutuma kutu. Ferm Island. Ferma. Ha, demak, rasmdagi orollar bu. Oddiy orol. Ili Nether. Nether jahannam. Ya'ni ma'nosi, tarjimasi jahannam bo'ladi Netherni. Las bu yoq Bank Island. Bank oroli. Ha, Bank oroli. Mining Island. Ha, murda qazish oroli, xolos, o'zbekcha qilib aytganda. Ili Wonder Studio. Ha, yaratganlar. Так, yontirgalka. Bu nima tuxumi? I блядь. Voy, miyangga uray, zero. Tuxumga almashtirib shu narsani. Tovuqni tuxumga almashtirib yuboribman. Voy, miyamga uray. Zero dalbek. Kommentariy yozib ketinglar dalbek deb. Biz shunaqa ham bo'ladimi? O'zimcha aytayman. Man tegmayman. Bilan emas. Lekin va umuman O, assalomu alaykum, bratim, qandaysiz? To'q qanday, shaftoli oqtirasizmi? Meniki yo'q. ಕುಟುಂಬ ಕುಟು ಸುಪಡೆದಾನ ಕುಟುಂಬ ಕುಟು. O'tagan. O'tagan bilan. O'zim orolimda o'zim haydayapti. Bir marta o'lib ham chiqdim mana. Bir marta o'lib ham chiqdim даже. O'lay. Zero. Qay buzonman. Так. Ish qaytadan bo'lishi kerak endi, u yerda ko'p narsa bor. Tovuq tuxum ishlatyaptim. O'sha tuxum ishlatyolmayman даже. Alam qilyapti. Shuncha pul, shuncha pul. Dam dam dam. Ovozi past emasmikan Minecraft'immi? Nastroykalarni taratib qo'ydim videoga, chunki baland qoladi. Men o'zimdan ham baland bo'ladi даже. Men o'zimdan yo'g'on qilishga nima kerak? Talbib. Oho, 21, xo'p, 29, hop, hop. Давай, ha, pul, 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 pul. Ahmad aka, pul bering. Nima uchun pul beraydimi? Montajni rosa qiladigan bo'limda o'zi ham bor. Miyaga o'ta ko'p narsa kelyapti. O'ta ko'p narsa kelyapti miyaga montajga. Просто o'sha narsani topolsam bo'ldi. $32 bo'lib ketdi endi. Qurol yarog' ham bormikan? Ha, sovut mana isqirtlar bilan urushgan o'rimchak zombi. Ifloslar. Shu money blokni ham tinch qo'yishmaydi yani. Hop, endi do'konga qaytamiz. Или Men seni ko'ryapman. Ol, 18 ol. Biz Temaga yo'qlar. Ha? Или shopkeeper. Bu kalta bor ekan. 20 degan nimadir? Farm Island. Bilmayki, Kute Island или Noob Island. Birdaniga 3 orolni kalta sotib oldim mana hozir. 3 ta orolni kalta sotib oldim. Rahmat sizga. Tashanlaxviya. Mana unda puli qoplab berar ekan. Bir stackka bitta qop qilib berar ekan. Undan nima? Farm Kute Noob. Demak, Kute Noob. Birinchi Noobdan boshlaymiz, Noob oroldan. Hop. Ishla, portalni ochamiz. Darvozani ochamiz. Hali u yoqqa ham blok qo'yib boramanmi? Ya'ni u yoqqa ham blok qo'yib boramanmi hali? Ehe, inventorimdan qo'yar. Yaxshi ham bloklarim bor. Agar normal narsa bo'lmasa, uy portlatib, buzib ketaman uy bloklarini. Man kerak bloklar. Ya o'la, shu to'rttalik qilsam bo'ladi. O'zimga ber. Hoppa. Shuni to'rttalik qilsam ko'proq ketadi. Aha. Aha. Или mandan ham qo'yib. Qum nima kerak uchib ketadigan narsa. O'limim uchunmi? Даже Minecraft ham meni o'limim. Lakmasayli. Hop, uyga kiramiz qani. Hoppa, eshik ochiladi. Olov degan narsa bor. Nima bu? Sham, pam. G'alati. O'lim shumi? Shu uchun keldimmi? Bo'lsa bo'larkan. Davay, onasini biz. Bu bo'lmaydigan uy bu. Biz bloklanib ketaman man, kerak bloklar. Qo'lni buzib ketaman. Yerdan qilingan shekilli bu. Va o'lmasam, bu mana kartani o'zini teksturasida bu loyligi ko'rinmagan ekan. Loy ekan bu. Meni aldashdi. Zeroni aldashdi. O'ta qattiq aldashdi Zeroni. $1 ga keyin sotib oldim. $1 ga arziydigan uyda bu ham. Nima u menga million dollarlik uy bersam $1 ga. Endi Kut Islandga boramiz. Uyi buzib olay oldin bloklarni, mana blok qilib berdi. Или вообще manga instrument kerak. Bu ketishda uzoqqa bormayman. Qo'l o'zida uzoqqa bormasligim aniq. Yaxshi. Gapirolmayotganimdan, anavi gap kelmayotganidan gapirgani yaxshilab o'tiribman. Nima qilamiz endi? Jim sukunatda aslan zerikda o'tirmayman-ku. Bilaman tashlash kerak. Onasini ham hamma videoni o'ylasam, man montaj o'ylayman. Orqaga qarab aytaman. Return to hub. Dalbeb ol bu yoqqa. Ha, mana orqaga qaytadi. Xo'sh, bu Noob oroli. Yana qo'y. Hop, Noob orolidan keldim. Endi Kute Island. Oddiy uy bo'lsa kerak. Demak, blok qo'yamiz, nima demak? Zero miya ishlamaydi. Yurish qarani. Yetib ham keldik. Ong yo'q. Bundan farqi yo'q-ku, просто так bu mana yaxshiroq bloklar bilan qilingan ekan. Biz mana ko'mir. Endi narigi uydagini bilsaydim-ku buni. Yuragim siqilibdi, mana ol. Olma olib ketaman, shipshidi olib ketaman o'ylanaman. Qizig'i yo'q. Porshun topsam, hamma Minecraftda laqgandek. Qo'yni orqasiga chiqamiz. Tamom. Kulaman tamomini qilib qolibdi biroq. Kim aytdi menga kul deb? Necha soat buzaman endi bu uyni. Короче, точно ketdim man bu yerdan. Olgan narsamga arzimas ekan bular. Fermaga boramiz. Или endi Farm Island. Videoni boshida 3 ta kalit sotib olganman birdaniga. Uchalasiga ham qatnayverdim. Bo'tagan daraxt ekanmi? Shunaqa qilamiz. Shaq. Ya, блядь. Qaysi miya bilan qo'ydim yo'qqa? Keldik. Geldik. Bizlar geldik. Davron bor ekan. Ili tepada somon kutilganday. Fermada nima bo'lsa, oltin xazina tilla bo'lsinmi, tilla kuni bo'lsin, manga bilay. Ay. Bepul qornim ochmasa nima qilaman bilan o'lib. Mayli bu ferma turib tursin, ili mining qilgani ketdik. Menga instrument kerak, do'konni bitta qarab chiqachi. Qornim ochyapti endi meni. Endi qornim ochyapti. $20 bu, obsidian $40. Ender jemchuk 1 stack. What the hell bro? O'zi $64 1 stack o'zi. Bu bitta ender jemchugi 1 stack deydi. Undan ko'ra nether biyomdan sotib olganim yaxshi. Короче, menga o'zi instrument kerak, menga mining island kerak. Mining islandda buni sotib oldim, demak mining islandda $40 yig'ish kerak. $40. Video boshlanganiga ham 18 daqiqa bo'pti. Daqiqa. Shu 18 daqiqa ichida 3 ta orolni ko'rib chiqdim xolos. Nima butun orolni ko'rib chiqaman. Kartaga bor narsa ko'rib chiqaman 18 minut ichida. Qaysi miya bilan biladi zero. Nomim ham antiqa o'zi, bitta animeda olganman nomini. Nomini bitta animeda olganman. O'zi hero bo'lgan nomi. Zero qo'rganman bir o'xshatib turish uchun. Minecraftga mos bo'lish uchun zero qo'rganman. Eng qizig'i Counter-Strike Zeroga ham o'xshab ketadi. O'ylasam qanaqa bo'laman ha? Pullar, oltinni guli. Hamdam, kaldam. Dog'ara, nag'ora, dog'ara, dog'ora. Tog'orani yopolmaydi. Tutlar ovora. Tog'ora nog'ora. Zerikdim, zo'r-ku, zerikdim, man rosa zerikdim. Keyin joystikim yashashni eslatishmabdi, joystiklarimni. Mana knopkalar yashash esdan chiqibdi. Voy, блядь. Qarag'im, tosh qo'yib yerga. Bitta tosh bekorga ketdi. Manga 40 tanga kerak, ber, $40 kerak, aniq tanga. Hozir soat tungi 1:30, как будто. Videoda o'tiribman. Zerikkanimdan. Orada reklama yapib ketaman. Nima reklama kerakdi? Agar reklama bo'yicha murojaat qilmoqchi bo'lsanglar, Telegram kanalimga o'tib, o'zim bilishgan yozinglar. Uzoq bir kun javob qaytaraman. Nima bekorchiman, sizlarga bir kun ko'p deysizlar. Bu YouTube'dan boshqa meni ishim ham bor, men bekorchi emasman. O'qishim bor, ishim bor. Taqara nag'ara, nag'ara nag'ara, taqara yapolmaydi, qancha yigitlar ovora. Taqara yapolmaydi, qancha yigitlar ovora. O'sha menda $33 bor. Endi oradan 5-10 minutdan o'tib ketdi. Bela, чё-то 32 minutlik video bo'lishi kerak, hozir zerikarli. Birorta video 15 minutlik bo'lmagan, ha, mana bu. Hamma videoyim как будто bir 20 daqiqa yoki yarim soat, 45 minut, 1 soat deb o'yladi. Shunchalik ko'p kontent olaman, lekin nihoya bir normal chiqmaydi. Mana pastga tushib chiqib yuribdi. Bechora personaj. O'g'ri yo'q, gapirolmaydi. Zero kallangga uray, $55 yig'ding bo'ldi, yetay bor anaqa deb. Yo'q, menga yana pul kerak. Pul, pul. Pul, pul. Yana $1 ber. $60 bo'lib ketar. Или $60. $1 desam, bu ham $1 beradi. Ko'proq bermasammi? Shu bechora bola 6 daqiqadan beri kavlayapti. Beray normalni, birov pul biladi deb. Oladilar, onasini ham sen deydi bu ham. Hibli. Qani $63 yig'ildim men. Mana 5 edi. Qay kaliti bu? Bank kaliti 55, voy 5 stok. Ketyapti. Mana leta kerak mayda o'lib, adashgan ekanman. Juda qattiq adashgan ekanman. Versta kerak. Endi qo'rqinam o'chibdi. Bitta narsa fermaga borib kelamiz. Yana kayt kelamni deb turibdi endi. Men seni ko'ryapman. Qarab tursam. Ettire. Ettire. Technoblade. Yo'qol. Jangiragina qarindoshlari. Jangiragina qarindoshlari. Yo'qol, maqsadimni bilmasan. Jahongir ko'rsa so'kalaman. Nimaga sabzi berding unga deb. Menga tanlaganlar berma deb. Xo'p deganman. Shuning uchun uzr bu talog'im. Xurxur deb qo'ychi. Zero tog'anga xurxur dechi. Tog'asiga, бля, qani tog'a bo'ldim manga birpasda. O'zi endi sher kelganimda endi ko'ryapman, boya ko'rmadim. Yaqin. Betofiq ovsar. Turqinga bir qarasangchi. Haromi. Kela kela cho'ppi. Azbiyam qanday ham yana chiqmay qolibdi-ku. Bu yoqqa. Buni 3 ta non chiqargan. Bitta bu yoqqa deyishim bo'ladimi yana? Nima kartoshkani olib qo'yamiz, versak qoladi, nonni olib qo'yamiz. Sabzi qoldi. Hop. Ana endi mayning qilgani ketdik. Qurilma yo'li xavfli tuyulyapti. Mining mana. Mining. O'zir olib. Kechirasizlar, mana shu chiqqan narsamni yo'qotish niyatim yo'q. G'irromlik bo'lsa ham endi uzr so'rayman. Hech narsa olmayman o'zi. Stop. Kelishmam zo'rg'a yig'dim 40 dollarni. Yaxshi ham настройка osonroq. Tezroq chiq. Chiq. O'zim montaj bilan 2 soatlik bo'ladi. Mana to'y. Выживание bo'ldi. Tamam. Nima o'zgardi? Pastdan chiqib qoldim, xolos. Bloklarimni to'g'rilamasdan pastga tushib ketib qoldim. Hop. Yaxshi, endi ketdik. To'g'ri, ozmoz g'irromlik bo'ldi, lekin o'zi zo'rg'a topdim shuncha narsani. Qaysi o'yinchini ko'zi qiyir bunaqa. Keyin men biror marta o'lish mumkin emas demaganman. Shuning uchun olmos, temir, oldin toshli kirga qil, taxtali yog'ochli kirga. Xullas, mana nima deb qo'yamiz? Keldi ko'payib ketibdi. Demak, nima qilamiz? Bitta kirka yetadi. Hop. Demak, 3 ta tosh bo'lishi kerak o'zi menda. Bulujnik o'zi bulujnik metallik-ku. Yetarli bo'lsa bitta pech yetaman. Nima problema? Чё проблема? Чё проблема, братан? Hey, tugalmas blokmi bu? Keyin yoqqani ham menda o'zi endi ko'mirim bor, pechani yoqqani. Oldin temir olamiz. Yaxshi, zo'r. Tak. Dam. Hop, qazilib tur. Pishib tur. Qazilib tur deyman. Tagi tupsizlik ekan. Keli kokki. Tüp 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 tüp. Rıp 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 pıp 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 pıp. Bilaman, zerikdinglar. Lekin ko'rishga majbursizlar. Chunki men aytdim. Eng qizig'i, man temir qidirib yuribman belidan gangib. Tushgacha men ozgina qoldi. Oyoqlarim titrab ketdi. Titrab ketdi. Ishqilib fantom yo'q. Nimasiga urishyapmiz o'zi ikki kishi? Oktagonga chiqib ketib qolmaylik. Yaxshi, ili to'g'ri tushirgani yo'q, ko'ramiz. Tosh kelgani esa ishlatib olmaydi boshqa. To'g'ri kirga qoladi. Yaxshi, yonib turibdi hozircha. Ili bu bilan olmos qazishimiz mumkin. Olmos qaziymiz. Bu bilan ishimiz chotki bo'ladi. Almaz setga yetarmikin? Almaz set oldi, almazga kirk yasab ol. Jinni. Almaz setni keyin qilasan. Bu versiya Minecraft eski versiyalar uchun mo'ljallanganda, yangi versiyalarda misdan maslahat yasa bo'ladi. 9ta уже mana 10-chisi mana almazim bor. Temir tashlab ketgan ekanman. Yaxshi, yaxshi. Demak, endi oltinlarga navbat. Oltinlar. Oltin nima? Oltin vasvasa ichiladi-ku. Kaizen Sapphire o'ynab qanday bo'laman? Kim ko'rgan Kaizo Sapphire выживание qilgan-ku? Sapphire to'rgacha chiqargan. Xuddi o'shanga o'xshab mana ajab. Kollarda yurgan-ku, narsa nima edi? Twilingni. Xuddi mana o'shanaqa joylarda yurganda. O'zim his qilyapman. Mana endi almaz bor ekan-ku. Qaysi ko'r ko'zlarim bilan tashlab ketdim. 17 ta almaz. 6 temir. 24 ta oltin. Ko'mir ham bor yetmagan ekan. Tüp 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 tüp. Jidaylar jangi filmini kim ko'rgan? Men ko'rganman. Maza qilib ko'rganman o'sha paytda. Kinoteatrdan berardi. Kinoteatr legenda bo'lgan payt edi o'sha payt. Sen mazgina aytar o'tirman ha. O'zi hech kim ko'rmagan bo'lsa kerak shu joygacha. Azizbek katta ehtimol bilan ko'ribdi. Ha. Nasrullo degan bitta bola ko'ribdi. Ko'ribdi. Shu ikkitasi. Ili Malikaxon bir ko'rishlari mumkin. Sabrlar yetsa shu joygacha. Dün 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 dün. Ket hammani xayoli. Wow deb. Wow deb. Arzimas pullar qoldi. Ilmani endi normal narsalar beribdi lekin. Faqat almaz bermagan shu. Oltin ham kameraga almaz berma. Amani bitta almaz. Bir donami? 17 almazim bor. 18, 9-inchisi. 20-chi. Bilmaganlar uchun qiziq fakt. Men yerda turgan narsalar 5 daqiqacha turadi. 5 daqiqadan keyin umuman yo'qolib qoladi. Hech qanaqa stop bo'lmaydi. 5 daqiqa turadi xolos bular. 21. Cho'tib aslan yasab olaman shekilli almazdan. Nechta ketadi o'zi? 2 ta etikka, 5 ta shlemga, 1, 2, 8 ta chestplate или 6, 7 ta nimaga ishtoni ketadi. Option qancha bo'ldi? Komment yozib ketinglar. Option nechta almaz ketishini bitta to'liq set uchun shlem, chestplate, ishton, oyoq kiyimga option qancha almaz ketishini yozib ketinglar. Hop. Или yana bitta pechka so'ram. Pech nima edi? Cooking yo'q. Osonroq cooking ya, miyang uray. Xullas, kecha buni topamiz mana yerdan. Mana qurol-yarog'lar. Mana. Короче, deydi-ku. Sizlar ham o'sha gap. Короче. Buni bundoq qilamiz, buni bundoq qilamiz. 29 o'g'ri qarang bo'ldi. Izmurda qizig'i bu. Hop, kerakli. Oy, uzr kechirasizlar. Kerakli narsalarni tashlaymiz. Chetdan ham tashlab olaman uni. Xudo xohlasin, mana taxtachalar kerak emas. Daraxt bo'lgan maydalar olamiz. Men vijmana qilaman, yo money blok o'ynayman, savol. Tilla bor, короче, uzuk yasamiz. Uzuk. Hop, mana tashlaymiz dedik-deylar, agarda to'xtab turinglar. Hop. Videoni jo'tiga ko'rgan hammaga kattakon rahmat. Sog' salomat bo'linglar. Videoga like bosib, kommentariya qoldirish esingizdan chiqmasin va ekranlarni bitta chekkasida video davomida son chiqqan, ya'ni misol chiqqan, o'sha javobini to'g'ri kommentariyaga yozgan insonni keyingi videoda aniqlaymiz va ommaviy ko'rsataman videoda. Shuning uchun e'tibor berishingiz kerak edi. Hammaga xayr, sog' va salomat.